Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugun siz bilan Tata Steel Chess India Rapid musobaqasini ko'rishni davom etamiz. Hindistonda bo'lib o'tayotgan shaxmat musobaqasi va biz bugun birgalikda 2-chi va 3-chi tur o'yinlarini ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi. Bizning hamyurtimiz ishtirok etmoqda ushbu musobaqada Nodirbek Abdusattorov, xabaringiz bor. Va o'tgan 1-chi turda men o'yinlarni qo'yib o'tgandim. Bugun esa 2-chi va 3-chi tur o'yinlarini ko'rib o'tamiz birgalikda. Juda ham qiziqarli partiyalar, natijaga ko'p bo'lgan partiyalar ushbu turlarda ham ko'p bo'ldi. Demak, partiyalarga o'tamiz do'stlar. Partiyalarni ko'rishni boshlashdan oldin esa sizlarga o'zimning shaxmat onlayn kursimni Shaxmat olami o'rgatadi deb nomlangan kursimni taklif qilaman. Ushbu kurs yordamida siz shaxmatda ancha oldinga qadam qo'yishingiz mumkin. Agar shaxmat qiziqsangiz, 3-chi va 2-chi darajadagi shaxmatchiga ham aylanishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz uyingizdan chiqmagan holda, ya'ni bir qulay sharoitda o'rganishni xohlasangiz, ushbu kurs siz uchun ayni muddao hisoblanadi. Ushbu kursni sotib olish uchun shunchaki videoni tagidagi opisaniyaga kirib, Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib Nodirbek Abdusattorov hamda Nihal Sarin o'rtasida bo'lib o'tgan 2-chi turdagi o'yinni qisqacharoq tushuntirib o'tamiz. Tushuntirish emas, balki mana pozitsiyaga e'tibor beramiz va xullas hindistonlik shaxmatchi oq figurani harakat qildi. Bizning hamyurtimiz esa qora figura bilan va mana shu pozitsiyaga jam o'ynashdi. Umumiy hisobda 36 ta yurish bo'ldi partiyada va mana shu joyga kelganda ikkala raqib bir-biriga durang natijasiga rozi ekanligini bildirishdi va shu bilan partiya durang natijasi bilan yakunlandi. 3-chi tur o'yinini ko'rishdan boshlaymiz hurmatli shaxmatchilar. 3-chi bosqich o'yinlarini va 1-chi natijali partiya Vostisov hamda Mamizarov o'rtasida bo'lib o'tdi. Partiyani qisqacharoq qilish ko'rishga harakat qilamiz do'stlar. Bizda Greenfield bo'lmoqda va sekin-astalik bilan partiya mana shunday holatga qarab ketmoqda. Va mana vaziyatda hozir Vostisov G5-ni olmoqda mana vaziyatda, lekin bu qo'pol xatolik va partiyada hal qiluvchi xatolik desam ham noto'g'ri bo'lmasa kerak. Aynan mana shundan keyin Vostisovning pozitsiyasi juda ham og'ir holatga keldi. Shu vaziyatda G5-ni olish yaxshi emasdi, shunchaki filni yeki yurgan holda rozetkani rivojlanishni davom ettirish kerak. Keyinchalik qisqa rokirovka ketishi mumkin bo'lardi va o'yin teng holatda davom etgan bo'lardi, lekin mana bu G5-si G8, G7 ketagidagi, ya'ni zaharlangan piyoda hisoblanadi. Va Vostisov bu narsaga uchmoqda, olmoqda, olgandan keyin esa rux G8 yurishi va ko'rmoqdamizki, mana bir J liniyasi hozir hujum qilish liniyasiga aylanmoqda, shunchaki qorlarga haq. O'z navbatida qorlarning shohi esa xavfsiz hududda joylashgan. Partiya sekin astalik bilan mana J piyodasi ham yiqildi. Partiya figurlar doskan tark etdi, mana bu yerda F3 filni yurgan holda ruxga hujum qilmoqda, lekin xatolik bu narsani ko'rmoqda Mamijarov, mana bunday resurs topmoqda. Hozir sifatini qurbon qilmoqda. Agarda hozir mana vaziyatda fil bilan oladigan bo'lsa, ruxni u holda javoban olish va ruxga hujum F3 urushadigan bo'lsa, u holda otni ham qurbon qilish mumkin. Mana bu tarzda otni E turgan holda qabul qiladigan bo'lsa, fers uradi E tur. Ruxga hujum, agar ruxni olib qochadigan bo'lsa, unda вообще pozitsiya darhol birinchi turda mot yuzaga keladi. Mana bunday tarzda. Fers C2 va D2 ketagida mot hosil bo'lishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun ruxni olib qochish ushbu vaziyatda yaxshi emas. Misol uchun eng yaxshi yurish ushbu vaziyatda ferzni H3 yurishi bo'lardi. U holda ruxni olishadi qorlar va mana bunday tarzda baribir mot qo'yishi mumkin bo'ladi. Xullas, pozitsiya tezda og'ir ahvolga qarab yutqizish ahvoliga kelgan bo'lardi. Mot ham og'ir bo'lishadi oqlar. Shuning uchun endi esa majbur bo'lmoqda mana bu E4 yurishni qilishga Vostisov. Lekin bu narsa ham yordam bermayapti, chunki sekin astalik bilan Shahram Mamijarov o'z ustunligini qo'ldan chiqarib yubormadi. Ferzlar ham doskani tark etdi. 1-1 oxir oqibat qoralar sifatni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'ldi. Bitta ortiqcha piyodasi bilan Shahram Mamijarov va mana shu yerga kelganda amerikalik shaxmatchi Vostisov o'z mag'lubiyatini tan oldi. 3-chi bosqichning navbatdagi natija bo'lgan partiya 2 hindistonlik shaxmatchi Vijit Santosh hamda yosh iqtidor egasi yana bir Nihal Sarin o'rtasida bo'lib o'tdi. E4 bilan boshlab berdi va bizda debyut, fil debyuti yuzaga kelmoqda ushbu partiyada. O'yin sekin-astalik bilan pozitsiyadan boshlanmoqda va mana bu yerga kelganda
hozir yuqoriroqda ko'rib o'tamiz. Ikki tomonlama markirovka bo'ldi. O'yin surati juda ham o'tkir holatda davom etadi. F5 yurishidan keyin vaziyatda Vitesantash darhol F4 yurishni qilish kerak edi. Maqsad mana piyodani F piyodasini oldinga chiqarib yuborish kerak emasdi. Misol uchun keyinchalik Ferzardovskan tark etishi mumkin. Rux bilan E4'daki piyodani qaytarib olishi kerak. Pozitsiya biroz noqulayroq holatda, lekin o'yinni bemalol davom ettirsa bo'lar edi. Uning o'rniga Nikhil Sarin filni E2ga yurmoqda va qo'pol xatolik F5 yurishiga kelmoqda. Hozir ham Ferzga ham filga o'z navbatida hujum qilmoqda. Hozircha fil hujum ostida emas, chunki rux himoya qilmoqda, lekin baribir. Mana shu yerda hozir D3ga olib qochmoqda Ferzini. Yaxshiroq esa albatta D2 yurish edi. Ya'ni mana biz aloqani fil bilan ushlab turish kerak edi siyaskani. Ferzda 3 yurish bo'ldi partiyada va F3 yurish yana bir kuchli yurish Nikhil Sarin tomonidan. Hozir filga hujum va vaziyatda olish mumkin edi filni. U o'z filini D1ga olib qochmoqda, lekin olsa ham bo'lar edi. Kompyuter ko'rsatmoqdiki, o'sha vaziyatda fil bilan F3dagi piyodani olish hattoki yaxshiroq yurish hisoblanardi. Lekin partiyada fil D1 yurish bo'ldi. Ot F4 yurishidan keyin ferzga hujum, figurlar doskan tark etdi. Shoh mana bu H piyodasi ham yiqildi, o'z navbatida hujum F piyodasiga himoya qilgandan keyin esa fil H3 yurishi ruxga hujum. Ko'rmoqdamizki, oxirgi qutqarib qolish imkoniyati bordek ko'ringan bo'lishi mumkin. Mana bu ruh H1 yurishidan keyin, lekin ferz F2ga hozir ruh filni olish mumkin emas, chunki E1dagi ruh o'z navbatida olib qo'yilishi mumkin bo'ladi. Va oxirgi imkoniyatlarni qidirdi mana vaziyatda Vitesantash, lekin Nikhil Sarin o'z imkoniyatini qo'ldan chiqarib yubormadi. Proxodnoy piyoda chiqarishga muvaffaq bo'lgandek ko'rindi bir vaziyatda, lekin mana birinchi liniya bo'yicha o'z imkoniyatini qattiq ushladi Nikhil Sarin va g'alaba qilishga muvaffaq bo'ldi. Mana vaziyatga kelganda Vitesantash o'z mag'lubiyatini tan oldi. Navbatdagi natijali partiya eronlik bo'lgan Maksutoglu hamda hindistonlik yana bir shaxmatchi Set Xuram degan shaxmatchilar o'rtasida yuzaga keldi. Mana shunday vaziyat Enshpil yuzaga keldi oxirgi partiyaning oxirida. Eronlik shaxmatchi Maksutoglu'da ikkita figura hamda ortiqcha piyoda, proxodnoy piyodasi bor. Oqlarda esa bitta rux qolgan va albatta qorlar o'sha yerda proxodnoy piyoda borligi uchun g'alaba uchun harakat qilishmoqda. Mana vaziyat kelganda hindistonlik shaxmatchi eronlik shaxmatchi o'z piyodasini oldinga tashlamoqda J2ga va otini bermoqda. Qabul qilmoqda hindistonlik shaxmatchi va orqaga olib qochgandan keyin ferz o'ziga doskaga chiqmoqda, uni filni ham olmoqda shu vaziyatda va ferz ruhga qarshi enshpil yuzaga kelmoqda va partiya uzoq davomida davom etdi. Umuman ushbu enshpilni yutish juda ham qiyin, lekin hindistonlik shaxmatchi oxirigacha, eronlik shaxmatchi oxirigacha harakat qildi va mana vaziyatga kelganda yutishga muvaffaq bo'lmoqda. Muammo nima desangiz, hozir yurish oqlardan yagona yurish shohni B1 yurish kerak. Ferz esa mana bu D1 katagini o'z qo'lida ushlab turibdi. Shuning agar ruh bilan boshqa joyga yuradigan bo'lsa, u holda mana shu ferz A1 yurishi doskada mot yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Unaqasi ham, bunaqasiga ham baribir mot, shuning uchun hindistonlik shaxmatchi o'z mag'lubiyatini tan olishga majbur bo'ldi. Va nihoyat biz hamyurtimiz Nodirbek Abdusattorov hamda Hikaru Nakamura partiyasiga yetib keldik, hurmatli do'stlar. Demak, bizning hamyurtimiz Nodirbek oq figura bilan harakat qildi va birinchi yurishni E4 yurish bilan boshlab bermoqda. E5, ot F3ga, ot B5, ot C6, ot fil B5, ispancha partiya yuzaga keldi. Ot F6, D3, fil C5ga, C3, rokirovka, rokirovka va D5 markazga qarab zarba. E uradida, ferz uradi D4. Fil C4 katagiga ferzga hujum, ferzni olib qochgandan keyin esa B4 yurishni qilmoqda Nodirbek Abdusattorov. Filni E7ga olib qochdi Hikaru Nakamura, ot BD2, fil C5ga, F5ga va ferz C2. H6, A6 yurishni qilmoqda, A4, ot D5 va A5 fiksatsiya. Mana vaziyatda B5 yurishi yuzaga keldi va proxod olishni qilmoqda Nodirbek Abdusattorov. Ot uradi B6, filga hujum, lekin filni olib qochmayapti, balkim ruhini D1 yurmoqda. Ot bilan filni alishtirmoqda Hikaru Nakamura, fil F6, ot E3ga. Fil E6, o'yin mana shunday tarzda sekin asta bilan davom etmoqda. Hozir pozitsiyasini kuchaytirishga harakat qilmoqda ikkala taraf ham. Ferz D7, ferz A4ga mana vaziyatda hozir D piyodasini hujum ostida qoldirmoqda, lekin olish mumkin emas, chunki C6dagi ot hujum ostida qolib ketadi. Shuning uchun hozircha ruxni D8ga olib kelmoqda Kamora. Ot F3ga, F6, E piyodasini himoya qilmoqda har ehtimoliga qarshi qoralar. Fil B2,
Mana vaziyatda o'sha mana bu A6-dagi piyodani olish ham mumkin edi. Lekin u narsani qilmadi va vaziyatda qorlar navbatida o'z navbatida ruhini A8-ga olib kelishi kerak edi. O'zini piyodasini himoya qilish maqsadida. Endi Nodirbek olmoqda A6-dagi piyodani. Hechdan ko'ra kech otni B8-ga yurmoqda. Ferzga hujum, ferz B7-da. Ferzdan nihoyat qorlarniki ham mana bu D piyodasini olishga muvaffaq bo'ldi Nakamura. Hozir ruhga ferzga hujum. Ferzni olib qochmoqda va alishtirishni taklif qilmoqda. Lekin esa hozircha C piyodasini olmoqda Nodirbek. Filni D6 yurgandan keyin ferzga hujum. Ferzni A5-ga olib qochmoqda. Va endi Nodirbek alishtirishni taklif qilmoqda. U narsaga hikkalar rozi bo'lmoqda. Va ferz abdoskan tark etgandan keyin esa darhol A piyodasiga hujum boshlanmoqda. Himoya qilmoqda Nodirbek. Ot bilan hujum yana oldinga tashlamoqda piyodani yurishga majbur. Ruh bilan hujum va otni D2-ga olib kelmoqda. Ot A5 yurishdan keyin esa fil A3 yurishi ruhga hujum, ruhni B8 katagiga olib kelmoqda qoralar. Fil B4 yurishi otga hujum, otni olib qochmoqda. O'z navbatida filga hujum qilgan holatda fil C5-ga, ruh B5, ot E4 yurishi himoya qilmoqda. Mana vaziyatda endi hozir fil hujum ostida qolib ketishi mumkin, chunki D4 katagida otni olgandan keyin himoyasiz qolib ketadi. Shuning uchun o'z otini D5 ko'rmoqda Nodirbek. Qarama qarshi hujum C7 dagi filga filni D8 ga olib qochmoqda Nakamura. C4 yurishi himoya hamda ruhga hujum. Ruh H5 yurishi ruhlar doskani tark etdi. Ruh E2 yurishi chunki hozir unga hujum bo'lgan edi, shuning uchun olib qochishga majbur. Ruh A6 yurishidan keyin esa J4 yurishni qilmoqda Nodirbek Abzotorov. Oldinga qarab yurishni ma'qul topmoqda. Hujumga qarab o'tishga fil D8, H4 yurishi mana vaziyatda bo'lmoqda va oxirgi mana shu qorlarning hozir Nakamurani yurishda qo'pol xatolik yo'q qo'ymoqda Nakamura. O'z otini B8 yurgan holatda. Ushbu vaziyatda eng yaxshisi ruhni A5 yurish kerak edi va darhol mana bu C hamda mana bu filga hujum qilishni boshlash kerak edi. Filni olib qochgandan keyin esa misol uchun otni D4 yurish mumkin edi ruhga hujum qilgan holatda va navbatdagi tarzda pyesani qaytarish mumkin edi agar yuzaga keladigan bo'lsa, xullas durang natijasini ushlab qolishi mumkin edi. Lekin partiyada otni B8 yurmoqda va xatolik, chunki hozir sekin asta C piyodasi oldinga surilishni boshlaydi. Otni D6 yurmoqda Nodirbek Abzotorov. Ot D7 filni olib qochgandan keyin esa H5, ot B7 yurishi hozir ko'rmoqdamizki C5 yurishi xavf solmoqda. Shuning uchun iloji boricha Nakamura C piyodasini oldinga yurmaslikka harakat qilmoqda, lekin baribir C5 bo'ldi, filga hujum. Qarama qarshi hujum qilmoqda hozir o'z navbatida otni olishni maqsad qilgan D5-dagi Nakamura, lekin himoya qilmoqda ruhni D2 yurgan holda. Va endi rostdan ham mana bu B6-dagi filni olish xavfi bor. Bitta figurasini berishga majbur bo'lmoqda Nakamura, proxodnoy piyoda evaziga hamda ikkita piyodaga bitta figurasini alishtirmoqda. Otni E3 ko'rmoqda, J piyodasiga hujum, himoya. Ruhni D8 yurgan holda shoh, shoh H7 yurishi, shoh J2, ruh C6 yurishi hozir hujum filga. O'z navbatida qarama qarshi hujum qilmoqda. Filni oladigan bo'lsa, filni olish bilan javob beradi ruhlar ham. Lekin ruhlar doskani tark etmoqda. Ruh shoh J6, shoh J3, shoh H5, ot J2 fil bilan hujum qilmoqda mana bu otga va agar otlarni alishtirishni o'z filiga uddasidan chiqsa, u holda mana bu piyodalar strukturasi yaxshi holatga kelishi mumkin bo'ladi. Umuman durang natijasini ushlab qolish ehtimoli juda ham yuqori bo'lardi holda. Lekin shuning uchun Nodirbek bu narsaga yo'l qo'ymayapti. Otni E3 yurgan holda fil E6, fil C7, fil D7, ot C4ga hujum otga olib qochmoqda D2ga, fil D5. Nakamura уже iloji boricha durang natijasiga harakat qilmoqda. Nodirbek Abzotorov esa g'alaba qilishni yo'llarini qidirmoqda. Ushbu vaziyatda ham filni F3 ko'rish yaxshiroq edi. Fil C7. Partiya mana shunday tarzda davom etdi. Ikkala taraf ham imkoniyatlarini qidirishni harakat qilmoqda. Nakamura esa shunchaki joyida turibdi, xatolik yo'l qo'ymaslikka harakat qilgan holda. Nodirbek esa o'zining imkoniyatini qidirishni davom etmoqda. Va mana sekin asta bilan piyodalarni oldinga surishni boshlamoqda Nakamura. Bir qarashda qo'rqinchli, lekin aslida durangning natijadan boshqa narsa emas. Va mana vaziyatga kelganda Nakamura o'zini yaxshi turgan pozitsiyasini bir yurishni o'zidayoq buzmoqda.
ham bo'lsa g5 yurishi filni g5 yurishiga imkoniyat yaratib bermoqda. Va hozir mana bu f piyodasiga hujum himoya qilishni deyarli iloji yo'q. Nima qilish mumkin? Agar f3 ko'rilgan bo'lsa, u holda shunchaki pozitsiya qotadi. Va mana bu kuchsiz bo'lgan piyodalar birma-bir yiqilishni boshlaydi, xuddi kartali uyga o'xshab. Oldinga surishdan esa imkoni yo'q. F piyodasi oqlarniki blokada sifatida turibdi. Keyinchalik shohni g3 ko'rish mumkin. Xullas, piyodalarni birma-bir xuddi qosimdan tergandek terib olib, o'zini proxodnoy piyodasini oldinga surishi mumkin bo'ladi. O'shaning uchun partsada e4 yurishidan keyin fil g5 yurishi filni oxiga olib qochmoqda. Hikaruna kamar shunchaki c6 ga bermoqda mana bu f piyodasini. Nodirbek esa olmoqda ushbu piyodani va h piyodasini olmoqda. Bir qarashda shunchaki piyodalar almashdi, lekin pozitsiya endi oqlarning foydasiga. Chunki mana bu piyodalar hozir strukturasi buzildi va ularni himoya qilishni deyarli iloji yo'q, do'stlar. Mana shu vaziyatga kelganda oxirida Nakamura o'z mag'lubiyatini tan oldi. Sababi mana bu birma-bir piyodalar yana yiqiladi va keyinchalik o'zining bitta piyodasini saqlab qolgan holda f piyodasini g'alabaga erishishi mumkin. Proxodnoy piyodasini oldinga chiqarib, yerga chiqarib, bitta shunchaki filni almashtirib olsa, oldiga hammasi yaxshi bo'ladi. Xullas, texnik holat uzr buyog'i grossmeysterlar bu narsani shunchaki tez-tez o'ynashadi. Ular oddam bilishadi, qanday qilib g'alabagacha olib borishni. Xo'sh, 3-chi turda kelib bizning hamyurtimiz g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldi. Xo'p, lekin natija unchalik ham qoniqarli emas, lekin yomon emas. Ko'ramiz bu yog'iga qanday natijani qayd etarkan Nodirbek bizning hamyurtimiz. Albatta, Hikaru Nakamura juda ham kuchli raqib hisoblanadi. Unga nisbatan bunaqangi g'alabalarni ko'rsatish juda ham yaxshi natija hisoblanadi. Shu bilan mening videom ham o'z nihoyasiga yetdi, hurmatli do'stlar. O'ylaymanki, ma'qul bo'ldi sizlarga ham. Kelasi turlarda, kelasi bosqichlarda yana video qilaman. Xudo xolisa, o'shlarda ko'rishguncha deb qolaman. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yasizlar va Shaxmat olami kanaliga obuna bo'lasizlar. Kelasi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, salomat bo'linglar.